Assalomu alaykum, Yulduz brend obunachilari, hammalaringizga xayrli kun tilagan holda kunduzgi обзор larimizga o'tamiz. Aziz opa singillarim, egnimda kofta yubkalardan kirib kelgan, ikki xil rangda, elektr и mana shunaqa mentol ranglarda kirib kelgan. 1 XL, 2 XL razmerlarda. 1 XL 50 52 ga, 2 XL 54 56 opalarimizga to'g'ri keladi. Juda ham chiroyli, нежный, HB 1% sintetika qo'shilmagan mentol rangchasini обзор qilib o'tyapman. 380 ming so'mdan. E'tibor beringlar, orqasiga yopiq tur qo'yilgan. Mana qarangizlar, qanaqa chiroyli. Judayam нежный gina, скромный bo'lgan kofta 380 mingdan Yulduz brendda. U rangini ham albatta обзор qilib o'taman. Judayam chiroyli. Yenglari ham норм bo'lgan kofta yubkamiz hamma opa singillarimizga yoqyapti. Meni magazinimga kelgan opalarimiz hattoki kiymasdan "Bo'ldi, yoqdi" deb olib ketayotganlar ham bor. Sizlar e'tibor bilan qarangizlar, rostdan ham chiroyli va чистый HB. Sintetika 1 gram ham qo'shilmagan. Mazza.